DAXSHATMMA kanalining bugungi menyusida. Dastin bilan 3-jangdan oldin Konor Mangregor Ақлдан Оздиmi 3-da ham g'alati to'qlar qilmoqda. UFC'de yengil vazn chempioni Charles Oliveira Habib Nurmagomedov unga qarshi qo'pollik qilgani haqida gapirib berdi va boshqa xabarlar. Salom do'stlar, hozir aynan shu xabarlar haqida gaplashamiz. Albatta, har kuni sifatli va tezkor videolar bo'layotgani uchun bitta dahshat like bosing. Bizga boshqasi kerak emas, hammangizga rahmat. Video Adinxbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuvi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor. O'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. UFC'ning yarim o'rta vazn topuvchi jangchisi Steven Thompson, ya'ni u bu hafta Conor va Pade jangidan oldin Gilbert Burns'ga qarshi jang qiladi. Kamar Usman tomonga xullas trashtok qildi va Usman u bilan jangda qo'rqayotgani haqida gapirib berdi. Steven Thompson gaplari: "Men Kamar Usman bilan jang qilmagan top 5 tig yagona jangchi. Bu aqlsizlik. U reytingdagi undan past bo'lgan 3 ta jangchini mag'lub qildi. Bilmadim nega Usman men bilan jang qilmoqchi emas. Men bu narsani tushunmayapman. Sen ham meni mendan tashqari urding. Nega sen jang qilmagan jangchi bilan jang qilishing kerak emas ekan? Menimcha Colby Covington kamar uchun jangga arzimaydi. Kamar uni nokaut qilgandi. Ha, ularda juda ham yaqin jang edi. Ammo bu narsa unga titulkaga jang imkoniyat bera oladimi? Menimcha yo'q. Men kamar Usman uchun juda ham noqulay raqibman va noqulay jang. Usman raqiblariga bosim qilib, pressing qilish yaxshi ko'radi. Bu bo'lsa menga kerak bo'lgan narsa. Ammo ko'ramiz, Gilbert Burns ustidan ushbu yakshanba g'alaba menga titulkani talab qilishimga imkon beradi. Hamma tushunaman, men zo'r tarzda g'olib bo'lishim kerak, ya'ni chempion menga e'tibor berishi uchun, deb aytib o'tdi Steven Thompson. Bu paytda bo'lsa Kamaru Usmanning menejeri Abdulaziz Usmanga Diaz bilan jangni olib bermoqchi. Eslatib o'taman do'stlar, Diaz yaqinda Leon Edwardsga mag'lub bo'lgandi. Nega Kamaru ne Diaz bilan jang qilish kerak emas ekan? Nekta ko'rsatadigan narsasi bor. Colby Covingtonda nima bor? Ya'ni u singan jag'idan tashqari nimani ko'rsata oladi? O'tgan jangda jag'i singan bolaning jangini qanday qilib reklama qilasiz? Undan keyin bo'lsa kichkina lattaga o'xshab oktagondan qochib ketgan. Aslini olganda bu bolalarning hech qaysi tulkaga arzimaydilar. Kamaru kimga qarshi kamarga jang qilish ma'lum emas. Bu bolalarning qaysi biri unga raqib bo'lmasin, ular mag'lub bo'ladilar, deb aytib o'tdi Kamaru Usmanning menejeri Abdulaziz. Eslatib o'taman do'stlar, Usmanning keyingi raqibi Colby Covington bo'lishi kerak, ammo Usman tomoni bu jangni xohlashmayapti. Chunki aslini olganda raqobat ko'rsatayotgan yagona jangchi Usmanga, menimcha hozirgi paytda Colby Covington. Bundan tashqari Colby ularni birinchi jangidan keyin juda ham ko'p trashtok qildi. Shu sababdan ularning jangini ko'rish menimcha qiziqarli bo'lardi. Albatta do'stlar, siz ham shunday o'ylasangiz, bitta dahshat like bosing, qanchaligimizni ko'ramiz. Bundan tashqari o'tgan o'rta vazn kamariga pretendent Jorge Mastel 2 ta raqibga qarshi jangi xohlayotganligi haqida gapirib berdi. Uni menejeri bu haqda xabar berdi. Bu jangchilardan Diazlarning kattasi Nick Diaz, ya'ni yuanchidan beri jang qilmagan va albatta qaytmoqchi. Ammo bu narsani kutib bo'lmaydi. Bundan tashqari Colby Covington. Albatta do'stlar, Nick Diaz qaychiga 100% ishonmasligimiz kerak, chunki u bilmadim boshqa narsalar bilan band, lekin Colby bilan jang albatta qiziqarli bo'ladi. Chunki bu ikkala sobiq do'st bo'lishgan va jangda reklama qilishanchi yaxshi bo'ladi. Ammo Colby Covington hozirda 2 marta ketma-ket mag'lub bo'lgan Jorge Masvidalga menimcha jang bermaydi. Bundan tashqari unga titulkaga imkoniyat bor deb Dana White aytib turganda, menimcha bu narsani qilmasa kerak. Ammo baribir ham ularning jangi oxir oqibat bo'lsa, muxlislar uchun foyda bo'ladi deb o'ylayman. Albatta do'stlar, bu haqda o'zingizlarning fikrlaringizni pastda bildiringlar. UFC'de yengil vazn chempioni Charles Oliveira Habib Nurmagomedovga javob berdi. Eslatib o'taman do'stlar, intervyulardan birida Habib Nurmagomedov Oliveirada yengil vazn kamar uzoq vaqt qolib ketmaydi deb aytgandi. Oliveira gaplari: "Habibga hurmatim bo'lsin, ammo u nima deb o'ylashga tupurib qo'yganman. Bilmadim nega men yaqin orada kamarimni yo'qotaman deb o'ylamoqdi. Mani fikrimcha, bu men tomonga bo'lgan hurmatsizlik. Oxir oqibat hammaning o'zini fikri bor. Men ayta oladigan narsalar, odamlar menga har doim yetarlicha baho bermaydilar va men har doim janglarimda underdog bo'laman. Mani fikrimcha, har shunday bo'ladi. Ular menga UFC'da bir marta jang qilgan bolani qo'ydilar va uni favorit qildilar. Shunga menga bu narsa yangilik emas, deb aytib o'tdi Charles Oliveira. Bu paytda Habib o'zi bo'lsa murabbiylik qilmoqda, ya'ni akazalda. Va o'zini marhum otasi Abdulmanap Nurmagomedovni eslatmoqda. Kim charchagan bo'lsa uyiga ketaversin. Habib bular kechdan tashqari nima qila oladilar? Yig'lasalar bo'ladi. Kim charchagan bo'lsa yig'lasalar bo'ladi. Bu yerda yig'laydiganlar bormi? Five, one, two, three, four, five.
UFC'ni hozirgi paytdagi asosiy yulduzi Conor McGregor yana bir bor Instagramda jonli efirga chiqdi. Bu safar McGregor kardio trenirovkada tayyorgarligida efir qildi. Las Vegas ko'chalarida velosiped uchayotgan edi va albatta shu paytda jonli efir qildi. Albatta bu juda ham qiziqarli chiqdi. Ya'ni Conor McGregor aqldan ozib qolganga o'xshadi. Ya'ni bu haqda uni muxlislar aytdi. Qiziqarli jihat shunda ediki, uning kayfiyati shunchalik yaxshi ediki, u hatto ashula etdi va albatta hayotdan xursand ekanligi ko'rinib turardi. To the gym, feel so fresh, full of energy. Konor qandaydir jang oldidan bunday kayfiyatda bo'lganini menimcha hech kim ko'rmagan. Haqiqatan ham Konor menimcha pul uchun jang qilmaydi va lahzadan lazzat olishni o'rganmoqda. Jangchilar jangi kam vaqt qolganda odatda juda ham asabiy bo'lib siqilishni boshlaydilar va muxlislariga ochiq bo'lmaydilar. Ammo Konor bo'lsa bu narsani aksini ko'rsatmoqda va hayotdan xursandligini muxlislariga bo'lishmoqda. Bundan tashqari o'zini Twitterda McGregor Dastinga ashula qilib trash talk qildi. Дастин. Ахмол. Ман отқандан кетмоқдаман, ахмоқ. Ахмоқ қишлоқи. Albatta trash talk keladigan bo'lsa, do'stlar, Conor McGregor ketadigan jangchi menimcha hali dunyoga kelmagan. Shu sababdan albatta bu borada u juda ham zo'r. Shuning uchun do'stlar, bugun chorshanba va albatta yakshanbani kutamiz va menimcha biz uchun u juda ham chiroyli va hamma narsani hal qiladigan jang bo'ladi. Albatta do'stlar, bu jang kutayotganlar bitta dahshat like bosing. Bundan tashqari o'zingizlarning fikrlaringizni pastga yozib qoldiringlar. 8-iyul kuni press konferensiya yoki 8 yoki 9 o'zbekchaga tarjima qilib dahshat qilib chiqaraman. Shuning uchun bizning dahshatmma kanalda qoling. Bundan tashqari yangi bo'lsangiz buni bo'linglar. Jang haftasi DAXSHATMMA kanali bilan qoling, juda ham ko'p videolar bo'ladi. Hammangizga rahmat do'stlar. Ertangi videoda uchrashguncha xayr.